Gül yetiştirish ham estetika ham daromadli biznes hisoblanadi. Ayni paytda dunyo mamlakatlari orasida Rossiya va Niderlandiya gül eksporti bo'yicha yetakchi hisoblanadi. Mazkur soha ushbu davlatlarda yuksak texnologiyalar asosida samarali biznes ekanligini ko'rsatmoqda. O'tgan yili prezidentimizning tegishli qarori bilan O'zbekiston gül yetishtiruvchilar uyushmasi tashkil etilgan edi. Unga ko'ra Andijon, Namangan va Jizzax viloyatlarida bir qator tumanlar gül yetishtirishga ixtisoslashishi ko'rsatib o'tildi. Kuni kecha Jizzax viloyatining Zomin tumanida turkiyalik hamkorlar bilan birgalikda gül yetishtiruvchilar markazining ochilishiga bag'ishlangan tadbirlar bo'lib o'tdi. Zomin tumanining markazida Turkiyadan jalb qilingan mutaxassislar bilan hamkorlikda shu o'quv markazlarini tashkil etdik. Bundan asosiy ko'zlangan maqsad nima? Masalan, Pishog'or qishlog'idagi 40 nafar ayollar daftarida turgan ayollarimizni ushbu o'quv kurslariga jalb qilyapmiz va o'qish jarayonida biz yonidan o'quv poligonini qilib berdik. O'qish jarayonida ularga o'sha hokim yordamchisiga berilgan moliyaviy instrumentlar evaziga, subsidiya yoki kredit evaziga ularga parnik, kichik-kichik parniklar qilib beriladi va ularni mana shu kooperatsiya shaklida daromadi ta'minlanadi va kafolatli yetishtirilgan gul va ko'chat mahsulotlari kafolatli o'zlaridan qayta xarid qilib olinadi va shuni evaziga bular ayollarimiz ish bilan ta'minlanib qolinadi. To'g'risini aytish kerak, bu hududlarda gulchilikka ixtisoslashtirish juda murakkab ish. Shu nuqtai nazardan ilm bo'lmasa, tagida bilim bo'lmasa bu ishlarni qilib bo'lmaydi. Mana hozir 3 nafar turkiyalik mutaxassis gulchilar uyushmasining granti evaziga ham Pishog'or qishlog'ida ham Zomin tumani markazida ular uni sir sanoatlarini o'rgatib, uni daromad keltirishni 2-3 barobar ko'paytirish sirlarini o'rgatishadi. Men o'ylaymanki, albatta mazkur qaror evaziga, mazkur vazifalar evaziga xotin-qizlarimizning daromadlari oshishini ta'minlaydi va ular albatta bandligi ta'minlanib boriladi. Respublikamizda gulchilik va ko'chatchilik sohalarini rivojlantirish, jumladan gul yetishtirishda aholi bilan kooperatsiya munosabatlarini yo'lga qo'yish, soha mutaxassislarining malakasini oshirish, ishlab chiqarish jarayonlariga ilmiy ishlanmalarni joriy etishda tadbirkorlarga har tomonlama ko'maklashish maqsad qilingan. Bugun Zomin tumani markazi va Pishog'or mahallasi hududida gul yetishtiruvchilar uyushmasining o'quv markazlari tashkil etilib, ularning ochilish tadbirida turkiyalik hamkorlar bilan birga tuman hokimligi, adliya bo'limi mutasaddilari, mahalla faollari, hokim yordamchilari, sektor rahbarlari hamda faol xotin-qizlar ishtirok etganligi yangi loyihaning nechog'lik muhimligini ko'rsatmoqda. Gulchilik yo'nalishida tadbirkorlik qilish istagidagi fuqarolarga ham huquqiy, ham amaliy ko'mak ko'rsatilishi e'tiborga olingan. Farmonga ko'ra har bir tashkilot rahbarlari o'sha tuman hokim yordamchilariga yordam berishga, ko'maklashishga bevosita mas'ul qilib belgilangan. Shunga ko'ra bizda tuman adliya bo'limi doimiy ravishda mana shu hokim yordamchilari bilan aloqa o'rnatib, ular o'sha aholiga berayotgan yordamlari yuzasidan huquqiy maslahatlar olib turadi. Ularga biz bevosita huquqiy maslahatlar beramiz, har xil yo'nalishda, misol uchun tadbirkorlikka o'rgatish masalasida ham, ishga joylashtirish masalasida ham har qanday holatda huquqiy maslahatlar berib bormoqdamiz hozirgi kunda. Tadbirda gulchilik faoliyati bilan shug'ullanayotgan tadbirkorlik subyektlarining o'z faoliyatini kengaytirishlari uchun 6 sutkadan 1 gektargacha yer maydonlari ochiq elektron tanlov orqali 30 yilga ijaraga berilishi, bundan tashqari temir daftar, ayollar daftari va yoshlar daftariga kiritilgan fuqarolarga gul yetishtirish bo'yicha agrotexnik tadbirlarni o'rgatish maqsadida gulchilik o'quv poligonlari ham tashkil etilganligi aytib o'tildi. Tantanali tadbir davomida o'quv markazlarida yaratilgan sharoitlar jamoatchilik vakillariga tanishtirildi. Ayni paytda 100 nafardan ortiq xotin-qizlar va yoshlar mazkur o'quv markazida 1,5 oy davomida Turkiyadan tashrif buyurgan malakali olimlar tomonidan o'qitiladi. Haftaning 2 kunida nazariy va 1 kunida amaliy mashg'ulotlar o'tkaziladi. Amaliy mashg'ulot shu hududda tashkil etilgan gul yetishtirish poligonida bo'lib o'tadi. Kelgusida ushbu kurslarni tamomlaganlar bilan viloyat gul yetishtiruvchilar uyushmasi o'rtasida shartnoma tuziladi va yetishtirilgan gullar uchun xaridorlar topishga ko'maklashiladi. Öncelikle herkese merhabalar. Ben Profesör Doktor Soner Kazaz. O'zbekistonga kelganimga 1 yil bo'ldi. Men Toshkentda Agrar Universitetda manzarali o'simliklarni ko'paytirish bo'yicha talabalarga dars beraman. Biz O'zbekistonda gulchilikni rivojlantirish, issiqxonalarda gul ko'chatlarini tayyorlash, gullarni ko'paytirib, gul va manzarali buta ko'chatlarini yetishtirish loyihalarini amalga oshirish bo'yicha ishlab chiqaruvchilarni o'qitishni maqsad qilganmiz. Bu yerda asosan sifatli manzarali gullarni ko'paytirib, boshqa mamlakatlarga eksportni amalga oshirish
rejasini ishlab chiqdik. Biz O'zbekistonning barcha viloyatlarida iqlim sharoitiga mos keladigan gullarni ko'paytirish bo'yicha ish olib boryapmiz. Biz o'zimizdagi bor bilim va tajribalarni bu sohaning orqasidan yaxshigina daromad olish mumkinligini gulchilarga o'rgatmoqchimiz. Biz bildikki, bu yerning tuprog'ida har qanday gul va o'simliklarni o'stirish mumkin. Bu ishi yapacak olan üreticilere ve biznes yapacak yani iş yapacak insanlara, iş insanlara bunları öğreteceğiz aynı zamanda. Boshlanishida Zomin tumanining o'zida 100 nafardan ortiq fuqaro 1,5 oy davomida gulchilik bo'yicha malaka oshirishadi. Albatta, tadbirda qatnashgan xotin-qizlarning gulchilik borasida bilimi va amaliy ko'nikmalari yetarlicha. Endilikda ularga gul turlariga qarab ularni parvarishlash qoidalari o'rgatilsa, sohadagi yangilanishlarni rivojlantirish tobora yaxshilanib boraveradi. Malakali mutaxassislarning nazariy va amaliy ko'rsatmalarida xotin-qizlarning daromadini oshirish ham e'tiborga olingan. Men o'zim gulchilik bilan shug'ullanardim. Hozirgi vaqtda gullarimni mana ko'paytirayapman. Avvaldan tadbirkor edim. Bir yilda 2000 ta, 3000 ta atirgul ko'chati yetishtirardim. Uni bozorga sotganimda 3000 dan sotganimda ham masalan 9 milliongacha doram bor edi. Hozirgi kunda mana bu yangi gullar qo'shilib, 2 oyning ichida bu gullarimdan ham 2 million doram qildim. Masalan salviya gullari bizda juda ham sovuqqa chidamli eksa bo'ladi. Bizning sharoitimizga juda qo'l keladi. Shunaqa gullar yetishtirdim. Bizga kelgan hokim yordamchisi yaqindan yordam berdi. 10 kunning ichida uyimga kelib issiqqana qurildi. Shunaqangi xursandman. Kelinim, o'g'lim hozir ichidan chiqqimiz kelmaydi. Xullas, qaram shunaqangi xursandman. Rahmat. Shu bugun mana gulchilik klasterida qatnashdim. Endi gulchilikka o'qiyman, tajribamni yanada oshiraman. Bir sotik parnika ham bemalol 3ta odamni ish bilan ta'minlasa bo'ladi. Endi 3ta qo'shnimni ish bilan ta'minlayman. Ish jarayonlar yarataman. Bizda gulchilik klasteri açıldı. 25 ta yosh daftarda turadiganlar, ayollar daftarda turadigan, mana shunga qiziqishi bor ayollardan 25 tasi ish bilan ta'minlandi. Hozir o'quv kurslariga qatnayapti, Turkiyadan kelgan mutaxassislar o'qitayapti. Hozirgi kunda ularning malakasi oshayapti, tajribalarimiz oshayapti. Masalan, mana shu Jizzaxda gulchopaniki bor ekan, u yerlarga borib bizni mutaxassislar o'rgatayapti. Xullas, karam 25 ta ayol ish bilan ta'minlandi. Mana shu gulchilik faqat bozorga emas, maktablarimizga, tumanlarga, viloyatlarga chiqarib kengaytirmoqchimiz. Bu ham xalqimizning farovonligiga xizmat qiladi. Bugun tinch va osoyishta hududlarimizning obodligi, ko'chalarimizning yanada chiroyli bo'lib borishida gulchilik sohasining qiymatini anglash qiyin bo'lmaydi. Albatta, davlatimiz rahbarining bevosita tashabbusi bilan xalqning hayotdan rozi bo'lib yashashi, ularga munosib turmush sharoitini yaratib berish uchun barcha rahbarlarning mas'uliyati oshirilgan. Aynan gulchilik yo'nalishining taraqqiy etib borishida ham xalq farovonligini ta'minlovchi, inson qadrini ulug'lovchi jihatlar mavjudligini e'tirof etishimiz lozim. Hurmatli